Assalomu alaykum Azbius kanali obunachilari, aka-uka, opa-singillar. Bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasi Hamzadamiz. Akalar, 30 metrlikda ikki bosh sigirimiz bor ekan, o'shalarni e'tiborlaringga havola qilamiz. Mana rossiyskiy sotilibdi yana bola. Mana u bilan bu xo'novi sotilar ekan, uchovi akalar. Uni ajab mana u. 1 yashar bo'pti. Rosa 1 yashar bo'ldi akalar. Mana shuni bosib qo'yasizlar. 2 marta mana shu yerda 2 marta tugmachasi bor. O'shani bizga bosib qo'ysalaring obuna bo'lasizlar. Mana shunaqa rossiyskiy chunni poster rossiyskiylar chiqarishdan to'xtamaymiz. Akalar, mana ko'ringlar sigirlarni. Ana unisi necha oyda tug'adi? Nimasi? Qo'ra deya. 10-15 kunda tug'adi. Puli qancha aka? 55 million kami. 55 million kami bor. Hamza shaharchasida turibdi sigirlarimiz. Necha litr sutlari bor? 25 litr. 25 litr. Bitta sotilgan ekan akalar. Qancha sotildi? Ana nima? Mana u bilan bu xo'nov sotilar ekan akalar. Telefon qilib qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mana. Mana uni, mana buqa taloga kiryapti, oqbosh qo'yishgan yo'q ekan. Aka, qo'yib qo'ysiz ham bo'laveradi. Ha, qo'ysa ham bo'laveradi. Kim olsa, nima buqa taloga kirsa qo'yib, qo'yib olaverasizlar. Akalar. Oqbosh narxini qancha deymiz aka? 30 million jitta kami bor ekan. 31 million jitta kami bor ekan. Xayrini qilib berishar ekan. Azbi o'zidan ko'rdik desa jitta o'tib berishadi. Tezda telefon qilib bog'lanib aloqaga chiqinglar akalar. Bolalari mana. Oq kalla. Bitta sotilgan, yana ola sotilgan. Qolgani qoldi. Mana uni sotilgan bu. Uni chekkada sotiladi, keyin uni sotiladi aka. Bu 15 kunda tug'ar ekan. 10-15 kunda tug'ar ekan. 55 million narx yetishyapti bunga. Bo'yi 1.60 ekan. Kommentariyalar yozamiz akalar. Dehqon 100%. Unaqa olib sotar, polib sotar bas akalar. Dehqon akalar. Indamaydimi? Indamaydi, yuvosh. Qo'lda ham apparatdan Bu sotiladi mana bu. Mana bu sotilgan. Ha, nari qora sotiladi. To'xta, ayt. Ayt. Sog'ib qo'ymang, yeyib qolasiz. Mana. Hammasi yo'q. Necha litr sut beramiz aka? 20 ta, bolasidan orttirib 20 ta beraveradi. Bolasidan orttirib 20 ta berishaverar ekan. 25 ta apparatda sog'ib olaman erta kech. Erta kech 25 ta apparatda sog'ishib olar ekan. Mana necha litr beradi tug'sa? Bu xudo biladi, lekin bu ham kam bermaydi. Bu ham kam 15 litrga beraverami? Yo'q, 15 litrdan ko'p. Mana 25 million beradi, 25 ta. Endi yo'q narsaga javob bermaydi, lekin o'zi aqli odam biladi. U o'zi aqli yetgan odam biladi, akalar. Tez aloqaga chiqib, telefonlashib kelaveradi. Hamza shaharchasida turibdi sigirlarimiz. 3 bosh. Bittasi xonada, 2 boshi mana ikkovi sigir, mana xonadin. Bu sotilgan. Sir bo'lmasa qancha ketdi bu, akam? Qanchaga? 43 millionga sotilibdi. O'ttadi bolalari bolasi bilan. O oqbosh bilan. Oqbosh emas. Oqbosh ola ekan, ola ekan. Oqbosh buni bolasi. Oqbosh mana uni bolasi ekan. O turgan. Mana uni bolasi ekan. Ammo lekin xunajin yaxshi ekan. Ularning o'ta kuchli, orqasidan yetib. Rosa bir yashar u. Mana. Akalar, rosa bir yashar bo'pti. 500 kilodan oldi. 500 kilodan jicha ortiq. Bilmayman, men 500 kilo ag'i bor. 450 dan bala. 510 kilo chiqadi. Ha, 510 kilo chiqadi. Yana yeb ichishlarini ko'ryapsizlar, akalar. Oxiri toza hozir. Hozir aqqa oldi tarafdan ko'rsatamiz. Ko'ra. Mana yeb ichishlarini ko'ryapsizlar. Mana udar yeb ichishlari mana. Akalar. Mana xato kamchiliklarimiz bo'lsa, uzr so'raymiz oldindan. Yo'qsa layklarni bosibamiz, akalar. Qaddingiz, qadringiz baland bo'lsa, yana ko'rishguncha xayr deb qolamiz.